Ömrüm ötüp ketaverar ekan. Vaqtam ötaverar ekan. Meni birinchi muhabbatim Matluba degan qiz bo'lgan. Matlu. Mana shu kuyni eshitsam, sen esimga tushasan. Men Matlubani deb ko'rmagan kunim qolmagan, omachi, sevgi bo'lmay o'la. Sevgiga duchor bo'lmay o'la. Kunlardan bir kuni Matluba tug'ilgan kuniga taklif qildi. Men 750 so'mga bitta Kulikovskiy torti oldim. 300 so'mga bitta buket oldim. 1050 so'm xarajat qilib uylariga bordim. Eshikni taqillatsam, bo'yi 2 metr, yelkasi 1.5 metrlik ko'hreylarida chachlari bor. Hayotida hech qachon kulmagan. Qo'llarida yozuv, uyatsiz yozuvlarni yozibdi, mo yelkasida ham quyosh surati bor. Xunuk. Bashalalari ham chach, qoshlari ulangan. Haligi nemetski kamazga o'xshaydi basharasi. Shunaqangi bir bahaybat odam chiqdi. Assalomu alaykum dedim, men ham dadil uni ko'ziga qarab. Sen kimsan diyordu. O'zing kimsan degim keldi-yu, endi xafa bo'lmasin deb. Men Matlubani yigitiman desam, hali kamazdi faralari yonib, avareykalari yonib, ko'rsatkich barmog'ini nimagadir burnimga tiqib, qani kiyobola ichkariga kiringchi deb ichkariga tortdi. Qo'limdagi torti olib, meni tomosha qilgan holatda to'rtta ashet o'zida yeb qo'ydi. Menga qara kiyobola, massaj qilishni bilasanmi deydi. Qarasam darvozani yopib qo'ygan. Endi salpal boshingizni massaj qilib qo'ya olmayman aka dedim. Desam ke orqani tepaladib, orqasiga chiqarib meni ertasi kuni shomgacha tepaladi. To'rtta alamini olib, tovonim bilan yelkalarini bosib-bosib tashadim Matluba. Ana shundan keyin sendan ko'nglim qoldi. Matluba, shu sizlarning uylariga borgani uncha ko'nglim ko'tarmaydi. Qo'qaman deya olmayman, endi hali oyog'im tortmay qolgan. Ana keyin sen bilan yong'oqni tayida oxirgi marta gaplashganimizda ko'zlaringga qarasam kamas esimga tushadi. Burnlaringga qarasam shu oldi labavoylari esimga tushadi. Akangga o'xshatib yuboryapman seni, Matlub. Meni kechir, Matlub. Doimo baxtli bo'l, Matlub. Akangdan ehtiyot bo'l. Matluba!